Ozarbayjon deputati Ganjani o'qqa tutishda halok bo'lganlar haqidagi ma'lumotlarga aniqlik kiritdi. Ozarbayjonning Ganja shahrining yakshanba kuni o'qqa tutilishi natijasida kamida 2 kishi halok bo'ldi, yana 10 ga yaqin kishi jarohat oldi dedi jurnalistlarga respublika parlamenti deputati Nagif Hamzayev. Yakshanba kuni ertalab Qorabog' hukumatı Stepanakertni o'qqa tutganidan so'ng Ozarbayjon shaharlaridagi harbiy nishonlarga hujum qilganliklarini va Ganjadagi harbiy aerodromni yo'q qilganlarini e'lon qildi. Avvalroq bitta o'lim haqida xabar berilgan edi. Kamida 2-tasi o'ldirildi. Aniq raqamlar aniqlashtirilmoqda dedi u. Uning qo'shimcha qilishicha yaradorlarning ahvoli og'ir, aniq sonini bilmaymiz, 10 ga yaqinroq. Alifning Madagiz qishlog'ini bosib olish to'g'risidagi bayonotini rad etdi. Tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasining mudofa armiyasi Ozarbayjon rahbari Ilhom Aliyev ushbu mavzu bo'yicha bayonotlarni rad etdi. Kechqurun Ozarbayjon rahbari harbiylar Qorabog'dagi Madagiz qishlog'ini egallashga muvaffaq bo'lganini, Sugovushan nomi qaytarib berildi deb aytdi. O'tgan yakshanba 27-sentyabr kuni Ozarbayjon mudofa vazirligi Armaniston armiyasi aloqa chizig'idagi qator aholi punktlarini o'qqa tutganini e'lon qildi. Fuqarolik va harbiy talofatlarga olib kelgan Tog'li Qorabog'da o'z navbatida Armaniston mudofa vazirligi Qorabog' havo va raketa hujumlariga duchor bo'lganligini ta'kidladi. Ammo ular rasmiy Yerevanning fikriga ko'ra Qorabog' yo'nalishi bo'yicha hujum boshlash maqsadida aloqa chizig'i yaqinida joylashgan Ozarbayjon kuchlari tomonidan uyushtirildi. Tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasiga xususan poytaxt Stepanakert o'qqa tutilganligi shu sababli Artsakh hukumati aholini boshpanalarda boshpana berishga undaganligi va keyinchalik mintaqada harbiy holat va safarbarlik e'lon qilinganligi to'g'risida xabar berildi. Keyinchalik shunga o'xshash qadamlar Armanistonda e'lon qilindi. Umumiy safarbarlik respublikaning zamonaviy tarixidagi birinchi shunday harakat edi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev mamlakatning bir qator shahar va viloyatlarida harbiy holatni joriy qildi. Komendantlik soati va qisman safarbarlik e'lon qilindi. Rossiya, Germaniya, AQSh va Fransiya kabi qator davlatlar tomonlarini sabr-toqatli bo'lishga chaqirdi. O'z navbatida Turkiya hukumati agar kerak bo'lsa Anqara Bakuga nafaqat siyosiy va diplomatik balki boshqa turdagi yordamlarni ham berishga tayyorligini bildirdi. Sputnik radiosi arafasida Ilhom Aliyev Madagizdan tashqari Qorabog'dagi aloqa liniyasidagi yana 7 qishloq Baku nazorati ostiga o'tganligini e'lon qilganini xabar qildi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan va Germaniya kansleri Angela Merkel bir necha kun ichida ikkinchi telefon suhbatini o'tkazdi. Unda Armaniston hukumat rahbari Turkiya va chet ellik yollanma askarlar Qorabog'dagi janglarda qatnashishini e'lon qildi deya xabar qildi hukumat matbuot xizmati. Pashinyan bu boradagi ishlar to'g'risidagi ma'lumotni berdi. U turk harbiy xizmatchilarining ishtiroki, shuningdek yollanma askarlar va jangarilarning ushbu mamlakatdan Ozarbayjonga ko'chirilish haqidagi so'nggi fosh etishlar haqida gapirdi. Matbuot xizmatining xabar berishicha, kansler 1-oktyabr kuni Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkiloti Minsk guruhi raislari bo'lgan davlatlar prezidentlarining bayonotiga binoan o't ochishni to'xtatish va tinchlik jarayonini tiklash zarurligini ta'kidladi. Matbuot xizmati bu Armaniston bosh vaziri va Germaniya rahbarining so'nggi bir necha kun ichidagi ikkinchi suhbati ekanini qayd etdi. Armaniston bosh vazirining o'rinbosari tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasi hududiga yangi raketa zarbasi berishini e'lon qildi. Sputnik radiosi yakshanba kuni tushdan keyin Stepanakertda o'q otish tufayli yana bir portlash sodir bo'lganligini xabar qildi. AQSh Iroqdan 2,5 ming askarni olib ketdi. AQSh Iroqdan 2,5 ming nafar harbiysini olib chiqib ketdi. Bu haqda Iroq bosh vaziri Mustafa Al-Kozim ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, Bag'dod Washington bilan strategik muloqotda katta yutuqlarga erishgan. Avvalroq Amerika harbiylari boshqa joyga ko'chirish va harbiy kontingentni olib chiqib ketish to'g'risida kelishuvga erishilgandi. 2,5 ming amerikalik harbiy mamlakatni tark etib ulgurdi degan Kozime. AQSh prezidenti Donald Trump Oq uyda Iroq bosh vaziri bilan uchrashganida, Amerika harbiy kontingentini mamlakatdan olib chiqib ketishni tezlashtirishga va'da bergan. Avvalroq AQSh Iroq va Afg'onistondagi Amerika harbiylari sonini qisqartirish niyatida ekanini xabar qilgan.
Oq uy Trampda COVID-19 aniqlanganidan so'ng uning ahvoli yomonlashganini tasdiqladi. Koronavirus infeksiyasiga chalingan AQSh prezidenti Donald Trampning ahvoli 2-oktyabr kuni ertalab tashvish uyg'otgan. Bu haqda Oq uy administratsiyasi rahbari Mark Meadows ma'lum qilgan. Uning aytishicha davlat rahbariga COVID-19 tashxisi qo'yilganidan so'ng uning ahvoli keskin yomonlashgan. Uning harorati ko'tarilib, qondagi kislorod miqdori keskin tushib ketgan. Biz juda xavotirga tushgan edik, deydi u. Avvalroq 3-oktyabr kuni Amerika ommaviy axborot vositalari ushbu vaziyatdan xabardor manbalarga tayanib, Trampning hayotiy ko'rsatkichlari virus yuqtirgandan so'ng dastlabki bir sutkada juda xavotirli bo'lganini yozgan. Meadowsning qo'shimcha qilishicha, ayni paytda prezidentning ahvoli ancha yaxshilangan. Saturatsiya darajasi normal holatga kelgan, issig'i esa tushgan. Bundan avval Trampning salomatlik ko'rsatkichlari yaxshilangani haqida uning davolovchi shifokori Shon Konli ma'lum qilgan. Shifokorning so'zlariga ko'ra, Trampda qonning kislorod bilan to'yinganlik darajasi 96-98% tashkil qilmoqda. Konlining ta'kidlashicha, davlat rahbari shanba kunining birinchi yarmida ishlagan va harakatlanish bilan bog'liq muammolarga duch kelmagan. Trampning o'zi kasalxonadan video murojaat yozib, sog'lig'i yaxshilangani va yaqinda saylov poygasiga qaytishini kutayotganini e'lon qilgan. Eslatib o'tamiz, Donald Tramp va uning rafiqasi Melaniyada 2-oktyabr kuni koronavirusga topshirgan test javobi ijobiy chiqqan. Bundan avval Trampning maslahatchisi Hope Hicksda COVID-19 aniqlangan. Shu sababli prezident oilasi bilan birgalikda Oq uyda izolyatsiya qilingan edi. Trampning kasalligi tasdiqlanganidan so'ng u Walter Reed nomidagi harbiy tibbiyot markaziga yotqizilgan. Kasallik tufayli Tramp saylovoldi kampaniyasini to'xtatishga to'g'ri kelgan. Uning ishtirokidagi barcha tadbirlar bekor qilingan yoki onlayn formatga o'tkazilgan. Uning Joe Biden bilan keyingi debati 15-oktyabr kuni bo'lib o'tishi kerak. Tojikistonda O'zbekiston bilan chegaralarni ochish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Tojikistonning O'zbekiston bilan chegaralarini ochish masalasi koronavirus tarqalishiga qarshi kurash bo'yicha respublika shtabi qaroriga muvofiq qabul qilinadi. Bu haqda Tojikiston Tashqi ishlar vazirligiga tayanib ommaviy axborot vositalari xabar berdi. 1-oktyabr kuni O'zbekistondan chegaralarni ochish yuzasidan rasmiy xabarnomani qabul qilib oldik. Mazkur xat respublika shtabiga yuborilgan. Ayni vaqtda mazkur masala ko'rib chiqish jarayonida, deyiladi Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi ma'lumotida. Vazirlikning qayd etishicha, pandemiya tufayli respublika shtabi chegaralarni ochish masalasini ko'rib chiqadi, cheklovlar va boshqa shartlarni belgilab beradi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston 1-oktyabrdan boshlab barcha davlatlar, jumladan Tojikiston uchun chegaralarni ochgan. Bunda mamlakatlar cheklovlarga qarab guruhlarga ajratilgan. Do'stlik o'tish punktida 1-oktyabrdan boshlab bir necha kishi chegaradan o'tishga muvaffaq bo'lgan. O'zbekiston hududiga bir necha kishi oilaviy sabablarga ko'ra favqulodda o'tkazilgan. Tojikistonga esa mamlakatdagi oliy ta'lim muassasalarida o'qiydigan talabalarning avtobusi kiritilgan, deyiladi chegara punktining xabarida. Qayd etilishicha, mazkur holatlarning barchasida zarur ehtiyot choralari amalga oshirilgan. Tojikistonni O'zbekiston bilan bog'lab turuvchi boshqa bir o'tish punktida 11-oktyabrdan boshlab mamlakatda prezidentlik saylovlari o'tganidan keyin chegaralar ochilishi ma'lum qilingan. Paxtobod va Fotxobod punktlarida tojikistonlik chegarachilar O'zbekistonda rafiqasi yoki turmush o'rtog'i yashaydiganlar qo'shni davlat hududiga o'tishi mumkinligini bildirgan. Shuningdek, ular O'zbekistondagi tojikistonliklar vatanga qaytishi mumkinligini ham tasdiqlagan. Haydovchilar Tojikiston fuqarolari bo'lgan, Rossiya davlat raqamiga ega yuk mashinalarining ham mamlakatga kirishiga ruxsat berilgan.